Siz motorim umri uzoqroq yursin deydigan bo'lsangiz, albatta комфортный propanni taklif qilib qolamiz. Ahamiyat berib qo'yasizlar, легкий ketyapti. Tracker avtomobili propanni, xudo xohlasa, без muammo. Akalarimiz mana Samarqanddan kelgan ekan, ishlarini полный 100 foizlik qilib bitkazib berdi. Qayerda keldingiz, aka, Samarqandda? Pastdarg'om. Pastdarg'om, Samarqand viloyati. Liklarga bu videoni yuborib qo'yasizlar. Aka, nima deysiz, kelishni tavsiya berasizmi? Tavsiya beramiz. Zo'r ekan ishlari. Xudo Tez xohlasa. bitirdi. Aytilgan запчасть lar qo'yildi. Pastdarg'omliklarga yuborib qo'yasizlar, xudo xohlasa, kafolati bilan установка qilib beramiz. Har qanday turdagi avtomobillarda avtomobilni qizig'i yo'q. Ishonchli, sifatli xizmat Sirdaryo Metangaz har doimgidek sizlarga taklif qilib qoladi. Tanlovda adashmaymiz. Shom vaqti yaqinlashib qoldi. Xudo xohlasa, bu mashinamizni ham идеальный qilib установка qilib bo'ldik. Kimgadir propan yoki metan xizmati kerak bo'lsa, biz sizga har doimgidek taklif qilib qolamiz. Siz shoshmaydigan bo'lsangiz, haydab ham tekshirib beramiz. Xudo xohlasa, mana, ahamiyat berib qo'ysa, yurishlari yoqyaptimi, aka? Zo'r, a'lo. Ota, siz qarang, boya yurg'izdingiz, yurg'izganda moshin propandan, metandanmi deb o'zingiz so'rab qoldingiz, a? Propandan, benzindanmi deb. Xuddi shunday, mana, ahamiyat berasizlar, xuddi mana shu holatda. Siz agar propan qo'yganingizdan keyin даже farqlolmay ham qolasiz. Endi bosgandan keyin baribir oktan kuchliligi hisobiga propan tortishi zo'r bo'ladi. Endi ko'pchilik baribir benzindek bo'lmaydi-ku deganga, даже benzindan afzal bo'ladi. Siz faqat tanlovni to'g'ri qilsangiz bo'ldi. Sirdaryo Metangazdan uzoqlashmang. Biz реальный holatdagi video обзор larni olib chiqamiz постоянно. Oldi qochdi, tayyorlangan videolar yo'q bizda. Tanlovda adashmaymiz.